assalomu alaykum aziz dindoshlar qur'on o'qishni o'rganish deb nomlangan darsimizning oltinchi darsiga xush kelibsiz bugungi darsimizda falaq surasini ya'niki qur'oni karimdagi bir yuz o'n uchinchi surani xudo xohlasa sizlar bilan to'liq o'qishni o'rganamiz mana ko'rib turibsiz falaq surasini man yozib oldim mana birinchi oyat bu oyat raqami bilasiz mana bismillah yozildi keyin oyat raqamlari mana birinchi ikkinchi uchinchi keyin to'rtinchi oyat hamda beshinchi oyatlardan tashkil topgan ya'niki falaq surasi ko'rib turganingizdek beshta oyatdan tashkil topgan hozir qur'oni karimdan birgalikda ko'ramiz keyin xudo xohlasa o'qishga tushamiz ho'p birinchi navbatda qur'oni karim kitobini olamiz yaxshi bilasiz qur'oni karim kitobini ochishdan oldin birinchi navbatda auzini aytib olishimiz kerak bo'ladi birinchi navbatda auzini aytib olamiz shaytonir <töksüzü> rojim bismillahi rohmanir rohiym ho'p auzi bismillahni aytib oldik endilikda qur'oni karim kitobini ochamiz qur'oni karimni oldi tarafdan ochsak birinchisi fotiha surasi edi biz fotiha surasini o'qishni o'rgandik endi qur'oni karimni oxiridan ochamiz diqqat qiling qur'oni karimni biz oxirgi betidan boshlab o'qishni boshladik esingizda bo'lsa o'tgan safar biz nas surasini to'liq o'qishni o'rgangan edik xudo xohlasa bugun falaq surasini o'qishni o'rganamiz qur'oni karimda betlar farq qilmaydi qur'oni karimda bosmasi bir xil bo'lsa betlari bir xil bo'ladi olti yuz to'rtinchi betni ochasiz olti yuz to'rtinchi betda biz o'tgan safar ushbu sura ya'niki nas surasini o'rgandik bugun esa shuni tepasidagi mana tepadan qarasak olti yuz to'rtinchi betda o'rtadagi sura mana ya'niki o'rtadagi sura falaq surasini mana falaq surasi qur'oni karimda bir yuz o'n uchinchi sura hamda beshta oyatdan tashkil topgan mana bir ikki uch to'rt beshta oyatdan tashkil topgan surani bugun to'liq o'qishni o'rganamiz dastlab hozir shu surani man daftarga yozib olganman birinchi oyatni daftarda sharhlab olamiz buni keyin qur'oni karimga yana qaytamiz xudo xohlasa demak daftarga qaytdik biz daftarga qaytib oldik mana e'tibor bergan bo'lsangiz biz o'tgan darsimizda auzini keyin bismillahlarni birinchi ikkinchi darslarimizda sharhlaganmiz shuning uchun falaq surasining birinchi oyatidan boshlab hozir sizlar bilan to'liq tahlil qilib olamiz keyin quroni karimda birgalikda o'qiymiz tushunarli demak boshladik ho'p falaq surasining birinchi oyati bu yerda qul deb yozilgan birinchi oyat bu yerda hech qanaqa qoida yo'q faqat qof harfi yu'g'on o'qiladi buni qur'oni karimdan sal keyiroq sharhlaymiz ho'p bu yerda qoida yo'q qul o'zidek o'qiladi keyin bu yerda a a deb o'qiladi keyin bu yerda mahrajga e'tibor beramiz keyin mahraji aytib uni aytamiz keyin bu yerda cho'ziq bor ikki harakat cho'ziladi vav so'zda kelib o'zi hech qanday belgi bo'lmasdan undan oldingi dommalik bo'lsa mattabiiy bo'ladi ya'niki buni maqrajni aytib u harfini ikki harakat cho'zamiz bittada aytiladi mahraj bilan u bilasiz buni ikki harakat cho'ziladi keyin bitta yerda vu buyerda chuchuk z harfi hisoblanadi agar bu uzunroq bo'lganda ya'ni ikkinchi katakka ham tushganda oddiy ze bo'lardi bu yerda chuchuk z keyin bitta yerda bi rob keyin bu yerda qarang b, b". b i ro buyerda yug'on o'qiladi nega yug'onsa? chunki ro harfini ustida fatha yoki domma bo'ladigan bo'lsa esingizda bo'lsa ro harfi yug'on o'qiladi keyin bi robi bitta b keyin ikkinchi b chunki tashida ikkita b ku birob b i vasli hamza o'qilmaydi biz yaxshi bilasiz har safar aytyapmiz vasli hamza so'z o'rtasida kelsa o'qilmaydi vasli hamzani asosiy belgisi usti quyidagi belgichasi bo'ladi shunda birob rob keyin bil to'g'ri lga tushib olasiz mana shunda bi bil falaqu endi qarang bu yerda to'xtashimiz kerak oyat tugayaptiku oyat tugaganda to'xtashimiz kerak vaqf qoidasiga ko'ra kasrani olib tashlab o'rniga sukun qo'yasiz mana qof harfini o'rniga sukun qo'yib olasiz mana kasr o'qilmaydi endi shunda bu mana birobbil falaqu falaqu e'tibor qarang falaq falaqemasda qarang farqi bor qarang falaq oddiy falaq deb to'xtang qarang falaqu falaqu uga moyil tebratilishi kerak falaqu falaqu ha ham yuqori ham uga moyil tebratiladi chunki biz o'tganbiz arab tilida yozish o'qish darsini yigirma birinchi darsda o'tganmiz qof harfini so'zi sukun keladigan bo'lsa qof harfi uga moyil tebratiladi ya'niki falaqu falaq emas falaqu ko'ryapsizmi o'qiganda audiossiz juda yam yaxshi tushunib olasiz demak uga mo tebratiladi falaqu ham emas falaq ham emas falaqu yana audioni qo'yganimizda eshitib olasiz shunda tebratiladi mana shunaqa seкреtlari bor qarang uga moyil nima qilinar ekan tebratilar ekan birinchi oyatimizda unchalik qiyin qoidalar yo'q edi eng asosisi mana ikki harakat cho'zar ekanmiz hamda vaslihamiz o'qilmar ekan rolar yoyg'ona o'qiladi ikki harakat cho'ziladi brov yuyg'ona o'qiladi vasli hamza o'qilmaydi keyin shu qof harfini ozgina tebratib yuboramiz uga moyil xolos endi hozir qur'oni karimda shu birinchi oyatni o'qiymiz qur'oni karimni o'zidan bitta sharhlab yuboraylik qaranglar boshladik xhop qof harfi yu'g'ona o'qiladigan harf shuning uchun rangi ko'kda keyin bu yerda mattabiy bor bitta chuchuk z keyin ro harfi ham yo'g'on o'qiladigan harf bo'lgani uchun ko'k rangda berilgan suyuq rangda keyin vasihamiz o'qilmaydi keyin mana qof harfi mana past yozib qo'yibdi qarang ko'k mana qanaydi u mana halqali o'rinlar tebratib o'qiladigan harflar ko'ryapsizmi mana ko'k esa yo'g'on o'qiladi mana demak buni uga mol tebratib yborasizfalaqu falaqu deb hozir mana shu birinchi oyatni sizlar bilan eshitib olamiz diqqat bilan eshiting mana birinchi oyatni sizlar bilan eshitib oldik asosiy aytib o'taman birinchisi cho'ziqqa e'tibor beramiz yu'g'on o'qiymiz hamda mana tebratiladi oshularga e'tibor berib olamiz endi ikkinchi oyatga o'tamiz birinchi daftarni sharhlaymiz keyin qur'onga tushamiz ho'p endilikda ikkinchi oyatni sharhlab olamiz qarang ikkinchi oyatda mini lekin qarangda hozir masalan endi harflarni o'rgangan odam o'qisa min deb o'qiydida lekin aytadi nega ustida sukun yo'q deydi to'g'rimi shunga e'tibor berish kerak qarang min n harfimi na bir sukun na bir fatha na bir kasra borda demak bu yerda qanaqadir qoida bor unga keyingi harfga qarash shin harf demak bizda qoida bor edi sukunlik nun harfidan so'ng 15 beshta iqfo harflari kelib qolsa nunni o'sha harfning chiqadigan mahrajiga yashirib ozgina g'unna bilan o'qiymiz shunda ming shari bo'ladi min n bildirilmaydi shni mahrajiga yashiriladi ming sharri mana qarang ming sharriya minni deb bildirib o'qimaysiz ming ozgina g'unna va ikki harakat cho'zish bor mana ming sharri ko'ryapsizmi bu yerda ozgina demak ixfo qoidasiga e'tibor berasiz shunda ming sharri keyin bu yerda ro harfi shar bitta re ri ikkita re keyin ro harfi yumshoq o'qiladi chunki kassra bilan kelyapti ro harfi kassra bilan kelsa yumshoq fatha bilan kelsa yoki domo bilan kelsa yuyg'on o'qiladi sharri ma bitta yerda mada mat bor ya'niki alif so'zida kelib o'zi hech qanday belgi bo'lmasan unda ozi fathalik bo'lsa mat tabiiy bo'ladi ikki harakat cho'ziladi ya'niki ma deb ikki harakat cho'zadi ma emasa ma deb ikki harakat cho'ziladi va xolaqu hamda bu yerda xo yug'on o'qiladi xo kimda hirlash bora ho xolaqu bu yerda a qolib ketibdiyu buyani qo'yib qo'yaylik mana hamda bu yerda mana xolaqu hamda bu yerda to'xtaganimiz uchun ikkinchi oyat tugayapti vaqf qoidasiga ko'ra buni olib tashlab <laughs> u'nga nima qo'yamiz sukun qo'yamiz mana fatha o'qilmaydi sukun o'qiladi <laughs> hamda qoff harfini ustida sukun kelsa ua tebratiladi <laughs> ya'niki xolaqu <laughs> xolaqu uga moyil birinchi oyatga o'xshab tebratib yuborasiz tebratiladi nimaga moyil ekan uga moyil tebratiladi ana ikkinchi oyatni ham sharhlab oldik yana qur'oni yatta sharhlaba eshitib olaiz end yana qur'oni karimga tushib oldik birinchi oyatni tugatdik ikkinchi oyatga keldik mana qarang mana o'zi yashilda berilgan qarang qur'oni karimda judayam oson o'qish yozib ham qo'ygan bo'ladi pastida mana sal pastroq tushsangiz hop sal ekran bunday bo'adi mana iqfo qilish ko'ryapsizmi ixfo yoki g'unna bizda ixfoga tushadi hozir chunki sukunlik nu harfidan so'ng o'n beshta ixfo harflari kelyapti mana shunda ming sharri ma xolaqu ma buyerda cho'zadik harakat keyin xolaqu mana qarang rangidan bilsangiz ham bo'ladi tebratiladi uga moyil ustiga sukun qo'yib uga moyil tebratilishi kerak endi shuni audiosini bitta eshitib olamiz qarang eshiting m ko'rdigizmi uga moil tebratilishini qarang naqadar chiroyli holatda tebratilyapti xolaqu yana biz telegramda audiolarni tashlab beryapmizku xudo xohlasa audiosini tashlab beramiz yana eshitib ehitib eshitib yuraversangiz zo'r'o ketadi mahraj xudo xohlasa mana buni sharhlab oldik endi uchinchi oyatga o'tamiz va min yana shu qarang yana shu yana shu qoidamiz bor ho'p keyingisi hozir 3 oyatni daftardan bitta sharhlab olamiz yana qur'onga qaytamiz Xo'p, biz 2 oyatimizni o'qib oldik endi 3 oyatni o'qish uchun biz hozir daftarga qaytdik mana Xo'p, mana hozir 3 oyatni boshdan o'qiymiz mana mana shu va min degan joydan boqiy o'qiymiz boshlab qarang mana boshladik mana yana shu ihfo qoidasi va min sukunlik nun harfidan so'ng 15 beshta iqfo harflari kelib qolsa sukunlik nun harfini o'sha harflarning chiqadigan mahrajiga yashirib ozgina g'unna bilan o'qymiz bitta qarangda qoida sukunlik nun lekin bitta yerda sukun yo'qku degan savol tug'ildida sizda to'g'rimi chunki bu yerda nega sukun yo'q bilasizmi chunki sukun qo'ysa buni minni bildirib o'qib qo'yadida shuning uchun qur'on sukun qo'ymaydida qarang bitta qoida bor deb eslatib ketadi sizga tushundigiza shuning uchun sukun qo'ymaydi shunda va ming sharri endi qarang bu yerda ixfo bor ekan aytdim va ming sharri ro yana ingichka o'qiladi ho'p keyin bu yerda g'o bu yerda yana mat alif so'zida kelib o'zi hech qanday belgi bo'lmasdan o'zini oldi fatali bo'lsa mat bo'ladi shunday g'o ikki harakat cho'zasiz keyin qarang g'o si qin keyin buyerda n bildirib o'qiladi q i n deb bildirib o'qiladi qur'oni karimda shunaqa nozik qoida bora cho'pchalar borku qarang bir tekisa bunday qiyshiq emas bir tekis bo'lsa n bildirib o'qilishiga ishora bo'ladi asosiy qoidasi qarang q i ni inku bu si qin ni qarang n bor bu yerda to'g'rimi shuni man yozay mana shu jumla hozir q i n to'g'rimi mana n bor mana shu nun harfidan so'ng nima kelyapti hamza kelyapti qoida bor bizda sukunlik nun harfidan so'ng uchta x ayn hamza kelsa n bildirib o'qiladi ya'niki bu yerda mana shuning uchun sukunlik nun harfidan so'ng hamza kelgani uchun nni bildirib o'qiladi ya'niki g'osiqin qi n ni bildirib o'qiladi ham hech nima qilinmaydi oddiy ni g'osiqin bu qoida izhor deyiladi ya'niki mana shu nun harfini bildirib o'qish izhor deb ataladi shunda g'osiqin iva endi bu yerda n bildirib o'qilar ekan i va chuchuk z yana shu mattabiiy alif so'ziga kelib o'zi hech qanday belgi bo'lmasa oi fathalik bo'lsa mattabiiy bo'ladi iva ikki harakat cho'zasiz va deb keyin va qobi qobi endi qarang bu yerda oyat tugayapti oyat tugasa so, har doim fatha kasri domala olib tashab o'rniga sukun so, qo'yasiz ya'niki bu fatha o'qilmaydi endi shunda va vaqobi -ko vaqobi qarang va vaqobi qarang b harfi qarang va va vaqob deyish mumkin yoki va vaqobi deyish mumkin yoki vaqobiy deyish mumkin qarang bu yerda vaqob b deyilmaydi keyin vaqobbiy ham deyilmaydi bu yerda vaqobi vaqobi iga moyil tebratib yuborasiz chunki biz o'tganmiz arab tilida yozish o'qish darsini o'n to'rtinchi darsda o'tganmiz ya'niki b harfini ustida sukun keladigan bo'lsa eyga moyil tebratiladi ya'niki vaqobi vaqobi e tebratib moiz demak vaqob emas vaqobi emas vaqobi vaqobi iga moyil tebratib yuborasiz mana shunig uchun yozib qo'ydim mana ega moyil qof harfi uga moyil qof b harfi esa iga moyil tebratiladi farqi bor qarang mana bu yerda xolaqu vaqobi b qarang qu uga moyil va qoba iga moyil ko'rdisizmi farqini endi shuni hozir yana bitta qur'oni karimdan bitta sharhlab olib keyin o'qiymiz mana qoidalarni yozib olasiz qisa bir ko'rsatib ketay hozir uchinchi oyatni qur'oni karimdan o'qib olamiz qur'onga ketdik biz yana qur'oni karimga tushib oldik qarang va ming chunki yashil nima qilinadi g'unna qilinadi ya'niki ihfo qilinadi va ming qarang endi davomi sharri g'o ikki harakat siqin bu yerda g'o qilir yug'on o'qiladi iva ikki harakat cho'zadi va vaqobi vaqobi i shunday tebratiboi endi shuni bitta eshitamiz qarang eshiting tebratilishini ko'ryapsizmi vaqobi vaqobi shuni eshitib eshitib o'rgansangiz xudo xohlasa zo'r o'rganasiz man yana audiolarni telegramdan tashlab qo'yaman endi to'rtinchi oyatimizni sharhlaymiz ma to'rtinchi oyatimiz salgina uzunroq daftardan bitta sharhlab olamiz yo shu yerda o'zi sharhlaymiz bir manimha daftarga hojat qolmadi deb o'ylayman siz ancha o'rganyapsizku to'g'rimi kelin shu yerdi o'zi sharhlaymiz qarang bu yerda ketdik mana qarang bu yerda va n harfi sukunlik nun harfidan so'ng o'n beshta ifo harflari kelib qolsa sukunlik nun harfini o'sha harflarning mahrajiga yashirib ozgina g'unna bilan o'qiymiz shunda va ming shar sharri keyin bu yerda ro harfi ingichka o'qiladi chunki ro harfida kasra kelsa ro ingichka o'qiladi va ming sharri endi qarang buni yozar ekanmiz daftarga to'xtang daftarga yozib ko'rsatmasam bo'lmas ekan hozir man daftarga yozaman shuni yozib bundaya ulashlarini ko'rsatib beramanda qarang mana shu daftardan bitta ko'raylik ishni yozadigan joylari bor ekan qarang biz bu yog'ini sharhlab oldik bu yerda ixfo qoidasi bor dedik keyin bu yerda qarang sharri ro ingichka o'qiladi qarang vasli hamza so'z o'rtasiga kelsa o'qilmaydi lam harfidan so'ng tashid kelsa lam ham o'qilmaydi shunda sharri re i nga tushib olasiz mana shunda sharrin n endi bizda qoida bor edi sukunlik nun harfidan so'ng yana bitta nun harf kelib qolsa ikkita nunni birlashtirib g'unna bilan o'qiymiz shunda sharrin nni ushlab turasiz g'unna bor bu yerda tushunarlia hamda bu yerda nima bor ekan sukunlik nun harfida g'unnali idg'om qoidasi bor mana <günlali> id'om ya'nii sukunlik nun harfidan so'ng yana bitta nun harf kelib qolsa ikkita nunni birlashtirib g'unna bilan o'qiymiz shunda sharrin n ushlab turadi ikki harakat sharrin naffa qarang mana sharrin ushlab turasiz sharrin naf ikkita fa bu ham qarang sharrin bittani ushlab turib keyin naf fa yana bitta fa naffa keyin mana belgichamiz mat tabiiyga teng naffa ikki harakat chiasi fa keyin bu yetda fa kichik fa na fa s keyin ta ikki harakat chizai chunki b mattabiiy bor naf f f ti keyin bueta f i bu ya bu ya çözülmedi. Çuzuk, çözülmedi bu yerda cho'zilmaydi cho'ziq cho'zilmaydi degan qoida bor bu cho'ziq asli ya so'zi kelib o'zi hech qanday belgi bo'lmasa bo'lmasin okaa bo'lsa mattabiy bo'ladi lekin bizda qoida bor edi cho'ziq bilan tugagan so'z vasli hamza bilan boshlangan so'zga qo'shib o'qilsa cho'ziq cho'zilmaydi shunda bu yerda fini cho'zmaysiz to'g'ri bitta cho'ziq cho'zilmagandan keyin yana tashlab ketamiz f i vaslihamso'zsa o'qilmaydi shunda f i lga tushib olasiz mana fil nafasati fil mana fil fil laga tushib olasiz mana nafasati fil laga tushib olasiz fil l fil cho'ziq yo'q emas fil tamom chunki cho'ziq cho'zilmaydi vasihamiz so'r taskasi o'qilmaydi keyin lam harfiga tushib oldik fil keyin mahrajga e'tibor berib uni o'qiysiz bir nafasda aytiladi uni o'sha harfni o'tganda aytganmiz keyin qode bu yerda yana shu to'xtaganimiz uchun sukun qo'yib olamiz yana kasra o'qilmaydi keyin bu yerda to'xtashimiz kerak to'xtashimiz uchun dal harfini ustiga sukun qo'yib olamiz dal harfi ham iga moyil tebratiladigan harf hisoblanadi ya'niki qode qode iga moil tebratiladi b va dal harflari ya'nki b va d harflari iga moyil tebratiladi azizlar tushunarli buyera asosiy nimalarga e'tibor berishimiz kerak ekan keling bitta sharhlab ketaylik va ming bu yerda ifoga e'tibor berasiz sharrin sharrin unni ushlab turasiz nafa cho'ziq fa fa cho'ziq keyin bu yerta fil lega tushib olasiz hamda bu yerda ozgina bitta tebratib oiz qode qodi va bo'ldi shu bilan xudo xohlasa yaxshi bo'ladi endi qur'ondan ko'ramiz mana qur'oni karimdan ham bitta ko'rib olamiz mana yashil demak nima edi bu ixfo keyin mana bu vaslihamiz o'qilmaydi lam o'qilmaydi sharrin mana g'unna sharrin ushlab turasiz nina fa fa ti fa falar ikki harakatdan chiziladi fi bu yerda ya o'qilmaydi fil deb lga tushib olasiz vaslihamiz ham o'qilmaydi fil keyin bu yerda mana dal harf ham ko'kda berilgan tebratiladigan harf qodi qodi egamoil tebratib yuborasiz qarang bitta eshitamiz shunozimi audiosini qo'yib beraman sizga bir <laughs> eshitasiz qarang mana mana hozir diqqat bilan eshitingm ko'rdngizmi ma shu tebratlishlariga cho'ziqlariga e'tibor berasiz xudo xohlasa bitta oyatimiz qoldi mana beshinchi oyatimizni sharhlab olsak xudo xohlasa sizlar bilan falaq surasini o'rgangan bo'lamiz hozir daftarga yana qaytamiz shuni sharhlab shu yer sharhlaymizmi unchalik qiyin qoida yo'q ekan keling shu yerda sharhlaymiz shuni qarang bu yerda va min yana shu sukunli nur harfidan so'ng o'n beshta harf kelib qolsa nur harfini o'sha harfning mahrajiga yashirib hozir g'unda bilan o'qiymiz va min keyin sharri ro ingichka o'qiladi ha bitta bug keyin ikki harakat yoziladi ha ikki harakat si din dinni n bildirib o'qiladi boyagi qoida sukulli nu harfidan so'ng hamza kelsa n bildirib o'qiladi sidin ni dini unda hech nima yo'q din iza hasadi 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 yana d eao tebratib yuboramiz bo'ldi qoidalar tugadi qarang bugun sizlar bilan xudo xohlasa falaq surasini qo'ldan kelgancha o'qishni o'rgandik agar kamchiliklarimiz xatoliklarimiz bo'lgan bo'lsa oldindan uzr so'rayman chunki e, nima desa bo'ladi buni biz to'g'ridan to'g'ri sharhlab ketyapmiz birinchi marta onlayn dars o'zyapmiz xatoliklar bo'lib bu, qolgan bo'lsa oldindan uzr so'raymiz ho'p hozir man sizga daftardan bir ko'rsatib ketaman siz daftardan yozib olasizku to'g'rimi daftardan yozib olasiz shuning uchun mana man sizga daftardan bitta ko'rsatib ketaman mana qoidalarni mana birinchi bismillahni yozib oldik keyin mana birinchi oyatini yozib oldik falaq surasini mana sharhlaganlarimiz tagida keyin ikkinchi oyatini yozdik keyin uchinchi oyatini yozdik mana uch keyin to'rtinchi oyatini yozdik mana to'rtinchi oyatini ham ko'rsataman mana sharhlaganlarimizni yozinglar yozsanglar sharhlasanglar xudo xohlasa yaxshi bo'ladi mana man, ko'ryapsizlarmi keyin beshinchi oyatimiz mana man, buni ham hozir sharhladik ihfon aytdim muroni yumshoq o'qilishi mattabiy bor dedim izho mana u niani bildirib o'qish izhor deyiladi bilasizmi au yerda mattabiy cho'ziq bor aytdim aytdim shekilli cho'zig' bor keyin bu egga moli tebratiladi uni ustiga nima qo'yamiz sukun qo'yib qo'yamiz un sukun qo'yib qo'ysangiz bu una emas bu u emas sukun bu skun shuni e'tibor berasiz keyin bu yerda yana savol tug'ilishi mumkin nega bu korada, says, adash, koyup, bu buyog'i qorada bu yog'i ko'kda desangiz man adashib qora yozib qo'yibman bu munchalik muhim emas deb o'ylayman siz endi e'tibor berasiz man ruchkada hayol bilan ko'k qora yozib qo'yibman buni bu ko'kda ediku o'zi mana qarang endi buni e'tibor berasiz degan umiddaman shu azizlar bugungi darsimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi salomat bo'linglar keyingi darslarda de ko'rishguncha keyin telegram kanalimizga ulanib qo'yinglar biz evriy ayah nuqta kom degan saytni tavsiya qilgandik o'sha saytdan eshitinglar evriy ayah nuqta com degan saytda har bir oyatni eshitib eshitib shu o'rgansanglar bo'ladi xudo xohlasa hop endi yani telegram kanalga ulanib qo'ysanglar bemalol videoni ko'chirib olsanglar bo'ladi azizlar telegram orqali ko'chirib olish imkoniyati mavjud chunki youtubeda ko'p megabayt ketib qolishi mumkin telegramdan bemalol ko'chirib olsanglar bo'ladi shu youtubedan ko'rayotgan bo'lsangiz kommentariyaga qarasangiz kommentariyada pin qilib qo'ygan bo'lamiz shu kommentariyada o'zingizga mos guruh tanlang yoki telegram guruhga ulaning degan guruhga qo'shilib birinchi guruhimizga kirib qo'shilib shuni ko'chirib olsangiz bo'ladi telegram orqali play marketda bo'lsangiz play marketda programmani ichida bor telegramga o'tish asosiysi ko'chirib olish hamma sharoitlar mavjud asosiy ozgina harakat qilsangiz bo'ldi azizlar bugungi darsimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi salomat bo'linglar